Oltin kuz faslining romantik daqiqalarida yana sizlar bilan M cocktail. Assalomu alaykum azizlar. Barchangizga a'lo kayfiyat tilab qolgan holda show biznes olamidagi eng so'nggi xabarlarni taqdim etishda boshlaymiz. Qonga belangan Shohruxxon kimdan kaltak yedi? Endi yoshlikda hamma bolalarda bo'lib turadi. Hozir qonataman bularni ham. Ben bezorman, bular bilan urushaman. Kechasi tuni bilan yomg'irda qolib, chiroyli ishlasa yoqadi-yu. Rahmat. Bizga maylimi? Eksklyuziv tarzda M cocktailda tomosha qiling. M cocktailning o'tgan sonida biz Shohruxxon bilan suhbat qilib, undan ijodiy yangiliklar haqida so'ragan edik. Oradan 3 kun ham o'tmay, xonanda aloqaga chiqib bizni chaqirib qoldi. Devchonki, davayte. O'rtoqlar, biz mudhish voqeaga guvoh bo'ldik. Mana shu yonimda turgan yigit Shohruxxonning yuzini buzib qo'ydi. Biz hozir voqea joyidan eksklyuziv Shohruxxon bilan suhbat qilamiz. Assalomu alaykum. Qo'llaram qonu? Yaxshimisiz? Tinchlikmi? Ha, azgina endi. Ish bo'lar endi. Biz sizni bir sokin Shohruxxon deb bilamiz-da. Unaqa ish kelchimas edingiz-ku? Shunaqa bo'lib qoldi endi. Faqat sizni qonatishdimi yo'qsa ham qonatdingizmi? Hozir qonataman bularni ham. Qonating. Qalaysiz o'zingiz? Yaxshi, o'zingiz qalay? Yuzlardagi grim, kraska, bo'yoq e'tibor qaratmaysizlar. Hozir bizda jarayon Shohruxxonning yangi klipini suratga tushirishmoqda. Endi biz 3 kun oldin so'ragandik Shohruxxondan sizdami? Esimde, esimde. Bor, mana yangiliklarni birinchisi boshlandi. Bu nima deydi? Bizada kuz kelganda ijodimizga start beriladi har doim. Yozda ish ko'pligi uchunmi, nimagadir o'sha kuzda boshlanadi bizada. Hozir mana birinchi startdan boshladi bu. Birinchisi bu. Demak, kuz sizga ilhom beradi. Shunaqa. Shunaqaga o'xshayapti. Bilaman, siz oddiy klip olmaysiz va qoyil qoldirishingiz anchayin qiyinlashib boradi-da har safargiga. Chunki original chiqishlar bo'ladi. Bu safar nima endi shu janjal bilanmi? Men bunaqa obrazda hali chiqmaganman. Bezori bo'lan obrazda. Bezori bo'lib o'sha to'g'ri yashamaydigan odam to'g'risida. Va oxir ta'zirini yedi. O'sha qilmishlariga afsuslanadi. O'zingiz bezorlik qilib turganmisiz yoshingizda? Endi yoshlikda hamma bolalarda bo'lib turadi. Qoshingiz rostdan qirdinglarmi yo? Bu ham mana obrazga endi to'g'ri kezin deb qoshni ham ozgina qirib yubordim o'yla. Yarashar ekan lekin sizga. Rahmat, rahmat. Qalay bo'yapti? Hozir Yulduz Rajabovani ko'rdim. Shu Yulduz Rajabova sababli siz janjal qildingiz menimcha. To'g'ri. Shunaqa. Yulduz Rajabova sabab men bu yerda hozir hamma bilan urushdim. Endi Asal Shodiyeva bo'lganda ham tushunardik. Tut degani ovoz chiqadi tut. Ey yashang. Serqira ijodkor, endi gapirtirish sal qiyin Shohruxxonni. Mana shu serqirasiz-da, lekin hech boshlovchilikda o'zingiz sinab ko'rmagansiz nimaga? Boshlovchilik qilib ko'rganman. Tayyorlanib chiqsam o'xshataman, lekin tayyorlanmasdan chiqsam fikrim nima deydi? Mani fikrim gapimdan ko'ra tezlashib ketib qoladi. Shuning uchun men orqasidan yetib ola olmayman, adashib ketib qolaman. Sinab ko'rmaysizmi bir hozir? Mayli. Men Shohruxxon bo'lib klip olayotgan bo'laman. Siz M cocktail ko'rsatuvi boshlovchisi. Keyin safar. Biz bilgandik, biz kutgandik. Keyin safar. Endi mana hozirgi kunda oxirgi qo'shiq aynan Mohitobon. Mana shu klipda Barbie filmidan ozgina ilhomlangansiz, ha? Yo'q, bu klipdan bizga Barbiega umuman aloqasi yo'q. Shunchaki trek yo'nalishidagi klip olishimiz kerak bo'lgan. Tayyor bo'lgandan keyin bizga nima deydi endi? Oxirgacha yoqmadi baribir. Haligacha yoqmayaptimi? Menimcha chiqmasa kerak deb o'yladim bu klip. Keyin o'sha do'stlarimiz Baxtiyor do'stimizni sun'iy intellekt bilan shuni birlashtirdi va mana shunaqangi bir chiroyli klip chiqdi.
Lekin oxirgi kadrlari ajoyib bir yopiq tarzda ishqiy munosabatlar ko'rsatilgan. Konechno. Sevgi, sevgi, muhabbat hammada. Sevgi bo'lganda ham olovli sevgi, ochiqchasiga sevgi ko'rsatamiz. Haqiqiy, samimiy sevgi. Xuddi o'zingizga o'xshagan. Zerikmayapsizmi? Endi hozir Asal opa chet eldalar, siz bro'zingiz. Asal opa hozir samolyotdalar. Ha, ketdilarmi? Nima qilib yuribsiz o'zingiz mana klipdan tashqari? Hozir biz ijoddamiz. Ketma-ket qo'shiqlar, ketma-ket kliplar, film ustida ishlayapmiz. Film alohida mana biz kecha ham gapirdik. Film ham alohida, filmlar ham alohida. 3-4 ta film ustida biz hozir bosh qotiramiz. Endi fevral oyida har yil konsert berishlari tabiiy. Bu yilchi? Bu yil ham niyat qildik. 14 fevral atrofida konsert qilish. Zahiriddin Muhammad Boburning tavalludi. Demak 14 fevralda nishonlanadi. Aynan. O'ylab ko'rmadingizmi mana shu g'azallardan biri yana qo'shiq qilish? Bitta bor edi o'zingizda. Bitta ko'rdik. Hammaga yoqdi. Eshitganlarga yoqdi. Menga ham o'zim shaxsan o'zimga yoqdi. Bundan keyin yana ko'paytirmoqchiman. Shunaqa g'azallardan qo'shiqlarni. Aka qo'lingizdan keladigan ishni qilsangizchi. 2 soatdan beri kuzatib turibmiz-da, bittasi ham tushmadi, bor. Syomka uchun-ku. Mo'ljalni ola olmasgansiz. Olamiz aka, olamiz. Xotiramga oladigan narsalar bor, mo'ljalni oladigan narsalar bor. Endi Shohruxxonning konsertida ham chiqdingiz. 5-6 kun. Yana klipida ham chiqyapsiz. Muxlislar zerikib qolmasmikan sizni ko'raverib? Yaqin uylarda ham yashayman deyman. Yo'q, aka, xudo xolisi yaxshi narsalar bo'yapti. Yomon narsalarga chaqirmaydilar aka. Ya men ham hazillashyapman, yomon aktyorlarni ham chaqirmaydilar aka. Lekin adashib qopti bu safar. Odam adashib turish kerak hayotda. O'shandan keyin to'g'ri yo'lga kirish boshlaydim. Hozir siz nima vazifani bajarasiz klipda? Shohruxxon mana bezor ekan. Sizchi? Xo'p, men ham bezoriman, bular bilan urushaman. Men konsertda ham urushganman. O'zim Shohruxxon shunaqa ekan, Shohruxxon fanatiman hayotda. No, lekin bunaqa joyda faqat urushyapti biz bir-birimiz bilan. Yulduz ustidami shunda? Shunaqa bo'lib turibdi endi. O'rtoqlar, o'rtoqlar, syomkamiz boshlanyapti. Shuning uchun iltimos chiqib turinglar. To'g'rimi? To'g'ri aytdilar. Chiqib turishdimi? Bizga hech kim bunaqa demagandi hali. Charchamaylik. Omad. Charchamaylik ishlarga rivoj. Biz lekin barib ketmaymiz. Bezlar mana shu yerdamiz. Xullas meni yonimda mana klipni suratga olayotgan. Biz ogohlantirmaymiz. Dadil bo'ling. Qalay bo'ldi? Zo'r. Nima u Shohruxxonni basharasini qonatib yubordingiz? Endi har doim san'atkor degani faqat tilni yuzda yuradi degani emas. Siz kimni klipini olsangiz faqat janjal qilar ekansiz. O'tgan safar Ali Otajonov bilan yaxshi ertalabgacha janjal bo'lgan. Mana hozir hayotda qila olmagan narsalarni klipda qilay deyman-da, aka. Baxtli inson ekansiz. Biz qo'limizdan kelmaydi bunaqa ishlar. Va asl janjalning asl sababchisi mana shu go'zal Yulduz Rajabova. Lekin xato gapirdingiz. Asl janjal sababchisi men emasman. Kim? O'zlari. Battar bo'lishsin. Unaqa demang. Mayli, nima bo'lsa ham yaxshilik. Endi mana hozir ko'ryapmiz, siz yomg'irda qolib ketganmisiz shunda? Kecha kechasi tuni bilan yomg'irda qolib, ko'chada shamollab qolgan qiz haqida bu klip. Yo'q, albatta, bu stil. Ajoyib yarashar ekan lekin sizga. Rahmat. Endi chiroyli qizlar sochini kalga olib tashlasa ham baribir chiroyliligicha qoladi. Qo'ng'ir bo'ladimi, silliq bo'ladimi, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin yana ham to'g'risi qiz bolani xunugi bo'lmaydi. To'g'ri? O'shaning uchun qo'ymaydi deyildi. Qiz deb urg'u berib u so'zga gapirib ketmasangiz ham bo'ladi demoqchiman. To'g'ri, endi baribir ta'rif berganda yoqadi hammaga, to'g'rimi? Balki. Masalan, siz o'z chiroyliligingizni bilasiz-da, lekin menga o'xshagan krasavchik kelib, siz chiroylisiz desa, yoqadi-yu. Rahmat. Maylimi? Agar bir daqiqaga maylimi? Ko'ryapsizmi? Hammasi sizni deb bo'lar ekan o'zi. Jonga tegasan.
bugünkü kunda hamkasblaringiz ichida kimni qo'shig'ini bir zo'r chiqibdi deya olasiz? Eslab oling. Aytmaslik uchun men orqaga ketdingizmi deb o'ylayman. Yorqin Xo'jani ashulasi yaxshi chiqdi. Topolmaysan. Yo, yomg'irmi? Yomg'ir. Yomg'ir chiqqaniga 2 yil bo'lyapti. Juda ham yaxshi bo'ldi. Yo'q-a? Esingdami yom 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 g'ir tomchilar. Keyin Yulduz Usmonovaning qo'shiqlari. Qaysi qo'shiqlarni eshitasiz? Muhabbat. Chil bo'ldi. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Hamdam Sobirov yaxshi ketyapti. Baraka topsin. Zo'r o'zini yo'nalishini, imijini topdi va odamlarga yoqdi. Ko'zmunchalim mana shahardek bo'lib ketdi. Yuragim bor. Uchta bo'ldi mana. Yana ikkita ayting. Kim bor edi? Shohruxxon ham bor. Qaysi qo'shiq yoqadi Shohruxxonning? Oxirgi chiqqanlardan ey yor bilan Oyjamol. Oyjamol. Ha, o'shanda zo'r ilhomlangansiz, ha? Kelinlar qo'zg'alonidagi o'sha bir qo'shiqni soundga qo'yib, bu g'oyalar mana o'zingizdan keladimi? Mam klipdagi chiqishlaringiz yoki qo'shiqdagi o'sha soundlar hammadan keladi, mendan boshlanadi va u yog'i ijodiy guruhimiz uni rivojlantirib tashlaydi. Hamma o'zini fikrini qo'shadi, yaxshi-yaxshi g'oyalarni biz olib qolamiz va oxiri klip tayyor bo'ladi. Shohruxxon bugun meni qoyil qoldiryapti, to'g'risini aytsam. Ko'p gapiryapsiz bugun. Sek-sek, yana 10 min gaplashdi. Faqat men gapiraman. Men ataylab kam gapiryapman. Siz gapirganingizdan xursand bo'lib, chunki men gapirtirishga qiynalib ketadigan xonanda O'zbekistonda bitta. U ham bo'lsa Shohruxxon. Men aytdim. Asal opa turmush qurishingizdan oldin ko'proq gapirardilar-da, keyin siz bilan yashab, u kishim xuddi sizga o'xshab ketdilar. Yashab-yashab bir-biriga o'xshab ketishadi-yu. Kichkina tabiiy film orqali xalqimizning ko'nglidan joy olgan ijodkor Dilshodbek Kattabekovning shaxsiy hayoti haqida ko'pchilik aniq ma'lumotga ega emas. Kecha, to'g'riroq aytadigan bo'lsak, 3-oktyabr sanasida ijodkor uylandi. To'y esa Sirdaryoda bo'lib o'tdi. Assalomu alaykum. Baray sabramish. Mana kechirasiz-ku. Buni xalatingiz. Fotosessiyaga keldik. Qani, qani shu chiroyli sinamiga. Gul beraymi yo'qmi? Yo'q, shakmas. Aki yo'q, shuncha narsa qolibdi. Yo'q, qo'llarni shuni prosta nash qo'yib ketdim. Ha, bir qarsak bo'lsa. Gulni berib qo'ying. Ha, yaxshi. Oldiga o'tib ol, oldiga. Yo'q, butun. Ana shu. Aylaning, Dilshodbek Kattabekovning visol oqshomi uzoq manzillarda bo'lganiga qaramasdan ko'plab ijodkorlarimiz to'yga borishdi. Xuddi yap yangi kuyov to'ra, Yorqin Xo'ja Umarov kabi qolganlar ham o'zlarining sahnadagi chiqishlari bilan kelin kuyovni tabriklashga oshiqishdi. Shu o'rinda biz ham ularni tabriklab qolamiz. Kelajakda ko'plab kichkina tabibchalar tilab qolgan holda albatta. Yuqorida Shohruxxon aytganidek, kuz fasli ijodkorlarga o'zgacha ilhom berarmish. Biz ham mana shunday tarovatli faslda ijodkorlarimizdan yangi ijod namunalarini kutib qolgan holda siz bilan xayrlashamiz azizlar. Omon bo'ling.